dedi. MIB xodimini urib qo'lini sindirib qo'yganlar taqdiri nima bo'ladi? Ularni qanday jazo kutib turibdi? Namangan viloyati Norin tumani Sho'rariq mahallasida istiqomat qiluvchi otalik burchini unutgan fuqaro aliment to'lovidan 32 million so'mdan ziyodroq qarzdor bo'lgan. Unga nisbatan ma'muriy sud Norin tumani bo'limi tomonidan 2018 yil 10-oktyabrda 15 sutkalik qamoq jazosi tayinlangan. Biroq bundan to'g'ri xulosa chiqarmagan fuqaro o'z farzandi uchun pul to'lashni yana paysalga soladi. Joriy yilning 6-fevral kuni soat 18:00 to'lovni undirish uchun majburiy ijro byurosi xodimi tomonidan fuqaro uyidagi qo'y xatlovga olinadi. Shu payt xonadon egasining 1993 yilda tug'ilgan o'g'li uyda yana boshqa buyumlar bor deya majburiy ijro byurosi xodimini uyiga taklif qiladi. Andijon tibbiyot oliygohining 6-kursida tahsil oladigan talaba yigit uy eshigini qulflab olib majburiy ijro byurosi xodimini kaltaklaydi. Oqibatda xodimning chap qo'l bilak suyagi sinib shifoxonaga yetkazilgan. Bir necha bor ogohlantirganmiz, alimentdan qarzdorligi sababli to'lamay kelmoqda. Qarzdorlik evaziga mulk xatlab olib chiqilgan, mulkni hozir rezervatsiya qilish choralari ko'rilmoqda. Bemor kelganda chap qo'lda, chap qo'l bilak sohasidagi kuchli og'riqqa, harakat cheklanishiga shikoyat qilib keldi va bemorni rentgen tekshiruvidan o'tkazilganimizda rentgenda chap bilak suyaklari odatiy joydan singanligi aniqlandi. Hamda birinchi yordam sifatida gipsli bog'lam qo'yilib, yordam ko'rsatildi. Ushbu holat yuzasidan Norin tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 219 modda 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Mushtumzor talaba ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Namangandan majburiy ijro byurosi faoliyatiga aloqador bo'lgan xabarlarni ko'p gapirdik. Kimdir majburiy ijro byurosi xodimini urib turgan paytda majburiy ijro byurosi namunali iste'molchilarni taqdirlayotgani haqida ham gapirganmiz. Viloyat boshqarmasi tomonidan mana bizga tashakkurnoma e'lon qilindi. Endi asli bizga tashakkurnoma e'lon qilish shart emas, chunki bu bizning burchimiz bu. Qani endi har bir fuqaroni shunday namunali foydalanuvchiga aylansa, odamning ichidagini bilish qiyin va lekin navbatdagi mavzuyimizda elektr energiyadan noqonuniy foydalangan fuqaro va uning endi jarima to'lash haqida gap boradi. Jarima kichkina emas, taxminan 10 million so'mga yaqin. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani Sohil mahalla fuqarolar yig'inida majburiy ijro byurosi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlarning navbatdagisida Sohil 2 ko'chasida yashovchi Muhammadali Akbarov xonadoni ko'rikdan o'tkaziladi. Natijada aniqlandiki, xonadondan elektr energiyasidan yashirin tarmoq orqali foydalanib kelinayotgan ekan. Mazkur holat yuzasidan dalolatnoma rasmiylashtirilib, yetkazilgan 9 million so'm zarar undirildi. Tahlillarga ko'ra, tumanda birgina joriy yilning yanvar oyida 30 dan ortiq yuqoridagi kabi holatlar qayd etilgan. Jami 36 nafar shaxsga nisbatan ma'muriy huquqlari to'g'risidagi ishlar qo'zg'atilib, ularga nisbatan ma'muriy jarima jazosi qo'llanildi. Majburiy ijro byurosi nafaqat qarzdorliklarni tugatish borasida, balki qarzdorlik ortidan oilalarni yarashtirishga ham muvaffaq bo'lyapti. Mana shu ishdan so'ng Andijonda 12 oila yarashgan edi va bu tajribani respublikamizning barcha hududlarida amalga oshirish kerak. Surxondaryoda ham ajrim paytida turgan, ajrashish pallasida turgan oilaning rishtalari yana bog'lab qo'yildi. Albatta, ona davodan voz kechgani uchun. Mahalla ko'y, ota-onalar hamda majburiy ijro byurosining tashabbusi bilan bo'lgan yarashtiruvga asosan ushbu yosh oila nikohi o'z vaqtida saqlanib qolindi. Hamda undiruvchi Tursunoy To'xtayeva qarzdor Ro'zigeldi Ersariyevga nisbatan davosi yo'qligini ma'lum qilib, ijro hujjatlarini tamomlashini so'ragan va ularning har ikkisi hamjihatlikda yashashga va'da berishdi. Ma'lumotlarga qaraganda 2019 yilning yanvar oyida farzandining moddiy ta'minoti uchun aliment pullarini o'z vaqtida to'lamagan 71 nafar fuqarolarga 15 sutka ozodlikdan mahrum etish jazosi qo'llanilgan bo'lsa, ushbu mablag'larni oldindan to'lab qo'ygan fuqarolar uchun cheklovlarni bekor qilish imkoniyati mavjudligini eslatib o'tmoqchimiz. Sariosiyo tumanida istiqomat qiluvchi Shokir G'ofurov hamda Nigina Abrayevalar ham munosabatlarni tiklash va oilasini saqlab qolish bo'yicha yozgan arizalariga asosan Majburiy ijro byurosi tuman bo'limi xodimlari tomonidan yarashtiruv hujjatlari rasmiylashtirildi. Fuqaro Shokir G'ofurovga qo'yilgan cheklovlar ham bekor qilindi. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nimatullayev, Surxondaryodan.